Nima maqsad endi o'qishdan? Oliy ma'lumotli bo'lib. Qaysi soha bo'yicha o'qimoqchisiz kelajakda? 2 3 4 Hamma sohaga ishlagim keladi. Ha, yaxshi. Koreys tilini o'qish albatta birinchi navbatda koreys tilini yaxshi bilsangiz, keyin kelajagingiz yaxshiroq bo'ladi. Top darajalarini olib, bular til kursi bo'yicha Sonho universitetida kursga kelyaptilar va kelajakda o'qishlariga omad tilaymiz. Qashqadaryoning o'g'lonlaridan bular. Sog'ing o'qir. Bu yonimizdagi talabamiz Bahriddin. Bahriddin jonimdan suhbat qilamiz. Bahriddin charchamasdan. Samarqandli talabamiz bular bakalavrga topiksiz, ya'ni Sonho universiteti bakalavrga topiksiz kelyaptilar. Nimalar hayajonlar, qanaqa nimalar his qilyapsiz? Birinchi marta bo'lgani uchun sal boshqacha bo'lyapti. Uydami? Orasiga endi birinchi marta. Koreys tilini bilasizmi? Topiksiz kirgansiz. Ikki ololadan darajada. Bilasiz, ana shu 6 oy davomida topiksiz darajada olish kerak. Xudo xohlasa. Inshaalloh. Harakat qilsalaring 3 darajadan olasiz. Hozir yana bitta o'quvchimiz bor, u endi yo'lda kelyapti. O'shaning uchun men sizlarga Shuhratbek keling shoqlar. Bugun tanishim kompaniyasini Arzumas Sobotian sovg'asi futbolka taqdim qilaman. Yaxshi kunlarni tilaydilar. Biz Landa Koreyada Uzitimizning kompaniyasi direktori Gulnor Hoshimov bo'ladi. Xudo xohlasa ertaga mana bular bu talabalar kim degan savol. Bu talabalar International kompaniyasini yangi talabalar. Endi bo'lmoqchi bo'lgan talabalar yaxshi niyat bilan mana aeroportga chiqishdi. Tilaklaring bormi ularga? Tilagimiz xudo xohlasa sog'-salomat yetib olsin. Nasib qilsa ko'rish nasib qilsin. Ko'rgandan keyin bizani kutib olib, xudo xohlasa qatnashgani bo'lsin. Sizlarga omad tilaymiz. Kelgusi ishlarga rivojlar tilaymiz. Esanaman yetib olsa xudo xohlasa. Sizlarga ham nasib qilsin. Rahmat, sog' bo'linglar. Shunchalik kelib padesh qilganingiz. Biz bilan qoling, uchinchi talabamizni kutamiz. Rahmat. Sağ salamat, uzak yol geledi. Sağ salamat, her şey alıp, alıp aldırmayı sağ salamat oynayıp bilip varıp geçiyoruz. Ne yapıyorsunuz? Evet. Mana yana assalomu alaykum hammaga. Mana 3-chi talabamizdan kirib keldilar. Baxtiyorjon Buxorodan. Xush kelibsiz. Qayoqqa yozib oldingiz endi? Qayerdan? Qaysi universitet? Soha. Ha, yaxshi. Nima maqsadlar nima endi? Xudo xohlasa, shu universitetni bitirib yaxshi kadr bo'lib, qaytamiz shu yerga. Inshaalloh. Qo'shimcha mana bu tanishlar Toshkentda endi. Gapiraman yaqinda. Boshlang'ich qaldirg'ochlar. Yaxshi o'qiyapsiz, qoidalarga albatta rioya qilasiz. Kecha aytganimdan taq bo'lish kerak. Xursand qilmas. Bo'ldi. Doimo biz bilan birga qoling va mana bu International kompaniyasi Arzumas sovg'asi. Doim kiyib darslarga qatnashing. Albatta, albatta. Rahmat, biz bilan birga qoling. Yana gaplar bormi? Rahmat, International'ga. Hammaga omad, bizga kutayotgan talabalarga, uchib ketmoqchi bo'lgan talabalarga hammaga omad tilaymiz. Ayting. Rahmat, sog' bo'linglar. Bizdan yolg'onlashmanglar va keyingi talabalarimizni mana keyingi ko'rsatuvimizda talabalarimizdan ko'rsatib qo'y. Bu talaba mana vizasi chiqqan 4-chi talabamiz. Bular endi uchishga tayyorlanyapti va keyingi ko'rsatuvda. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizdan yolg'onlashmanglar.